biz oldingi videoyimizda uglerod elementi tabiat uchun nihoyatda muhim modda ekanligini va u biz yashayotgan hayotning asosi ekanligini yaxshilab o'rganib olgan edik va mana shu xususiyatlar uglerodni elektron tuzilishiga va ba uni boshqa atomlar bilan boshqa elementlar bilan hosil qiladigan bog'lanishlariga bog'liqligini bilib olgan edik hozir mana shuni biz yana qaytadan yodga olsak uglerodni tashqi elektron qavatida to'rtta valent elektronlari borligini bilamiz va mana shu to'rtta valent elektronlar uglerodga boshqa atomlar bilan bog'lanish xususiyatini berishini bilamiz aynan shu bog'lanishni biz hozir vodorod misolida ko'rmoqchi bo'lsak uglerodni har bir valent elektroniga bittadan vodorod bog'lanadi mana bunday va natijada bitta uglerod to'rtta vodorod bilan bog'lanish hosil qiladi aynan mana shu holatda xo vodorod ham uglerod atomi ham eng barqaror holatni xo egallaydi ya'ni nimani hisobiga xo bilamizki atomlar tashqi elektron qavatini sakkizta elektron bilan to'ldirsa eng barqaror holatda xo bo'ladi masalan hozir mana bu vodorod atomi tashqi elektron qavatini faqatgina ikkita elektron bilan to'ldira oladi va ko'rib turibmizki uni elektron qavati to'lgan shu ko'rinish bilan vodorod atomi geliy atomiga ge o'xshash tuzilishni namoyon qilyapti mana bu geliy atomiga ge o'xshab ikkita elektronni o'zida jamlayapti uglerod atomi esa tashqi elektron qavatini sakkizta elektron bilan to'ldirib neon atomiga o'xshash tuzilishga ega bo'lib qolyapti va u ham eng barqaror holatni saqlayapti atomlarni barqaror holatda bo'lishi o'z navbatida moddani barqarorligini ham ta'minlaydi va mana shu modda biz bilamiz metan moddasi organik molekulalar ichida juda keng tarqalgan juda keng ahamiyatli moddalardan biri agar siz kimyodan yaxshi xabardor bo'lib juda ziyrak bo'lsangiz aytishingiz mumkin uglerodga o'xshab tashqi elektron qavatida to'rtta valent elektron tutgan boshqa elementlar ham bor va ulardan uglerodga eng yaqini kremniy deb aytishingiz mumkin mana kremniy elementi davriy jadvalga e'tibor bersak u uglerodga juda yaqin joylashgan uni atom tuzilishiga e'tibor bersak kremniyda o'n to'rtta proton bor ya'ni u o'n to'rtinchi raqamda joylashgan va uning atomi neytral bo'lganda o'n to'rtta elektron bo'ladi va ular bir nechta elektron qavatlarda joylashadi masalan mana shu o'n to'rtta elektrondan ikkitasi eng ichki qavatda joylashadi mana bunday va ikkinchi elektron qavatda sakkizta elektron joylashadi besh olti yetti sakkiz sakkizta elektron ikkinchi qavatda joylashyapti hozir bizda ikki va sakkiz jami o'nta elektron bo'ldi qolgan to'rtta elektronlar esa uchinchi qavatda joylashadi mana bunday bir ikki uch tor. va to'rt va mana shu to'rtta elektron kremniyning valent elektronlarini tashkil etadi mana bunday yozib olsak mana shu to'rtta elektron kremniyni valent elektronlari bo'lib uni boshqa elementlar bilan boshqa atomlar bilan bog'lanishiga imkon yaratadi sizda savol tug'ilishi mumkin kremniy va uglerod to'rtta valent elektronlari bilan bo'lishi bilan to'rtta elektronli bo'lishi bilan tashqi elektron qavatida bir biriga o'xshar ekan kremniy ham uglerod kabi hayot asosi bo'lishi mumkinmi mü? boshqacha qilib aytsak hayot uchun muhim molekulalarni tuzilishida kremniy ishtirok etishi mumkinmi mü? bu savolingiz albatta o'rinli lekin biz kimyo bilan yaxshiroq tanishsak va kremniyni xususiyatlarini yaqindan o'rgana boshlasak bunday holat deyarli bo'lmasligini guvohi bo'lamiz keling hozir kremniy va uglerodni boshqa boshqa atomlar bilan bog'lanishlarini ko'rib chiqamiz va ularni o'zaro farqlari va o'xshashliklarini o'rganamiz biz bilamizki uglerod uh, moddasi organik moddalar asosini tashkil etadi va organik moddalar tarkibida uglerodlar o'zaro bog'lanib juda uzun zanjirli moddalar hosil qilishi mumkin va ular mana shu holatda ham ancha barqaror bo'la oladi kremniyda esa bu holat biroz boshqacha bo'ladi ya'ni kremniy kremniy bog'lari juda ham kuchsiz bo'ladi va manasho, bicarar, ligi, xabagi, bu modda juda juda beqaror bo'ladi va mana shu beqarorligi hisobiga bu moddalar tabiatda keng tarqalmagan endi mana shu holatni juda sodda tuzilgan mana bu metan misolida ko'rmoqchi bo'lsak bilamiz metan moddasi ancha keng tarqalgan tabiatda va mana bu bog'lar ancha barqaror lekin mana bu moddada esa ya'ni kremniyda xuddi shu tuzilish metannikidan ancha farq qiladi ya'ni bu bog'lar mana bu moddani tashkil etuvchi bog'lar juda kuchsiz va beqaror bo'ladi bu moddaning nomi silan kremniy h to'rt moddasi nomi silan lekin bu modda ham beqaror bo'lgani uchun keng tarqalmagan tabiatda endi karbonat angidrit va kremniy dioksid tuzilishida va ularni xossalarida farq bormi deyishingiz mumkin aynan karbonat angidritni biz ko'radigan bo'lsak karbonat angidrit moddasi bilamiz tabiatda juda juda keng tarqalgan va juda katta ahamiyatga ega bo'lgan moddalardan biri u gazsimon modda bo'lib o'simliklar hayotida juda keng ahamiyatga ega aynan o'simliklar o'sish va rivojlanish jarayonida mana shu karbonat angidritni o'zlashtirish hisobiga hayot kechiradi aynan karbonat angidritni tuzilishiga e'tibor bersak uglerod ikkita qo'shbog' orqali ikkita kislorod bilan bog'langanini ko'ramiz kremniy dioksidda esa bu biroz boshqacha bo'ladi ya'ni kremniy dioksid ham tabiatda yaxshigina keng tarqalgan lekin kremniy va kislorod bog'i bu moddada karbonat angitritdagi uglerod va kislorod bog'idan ko'ra juda mustahkam bo'ladi va bu modda gazsimon emas qattiq modda bo'lib asosan kvars ko'rinishida tabiatda keng tarqalgan bo'ladi demak karbonat angitrit va kremniy dioksid moddalari tuzilishi va xossalari jihatdan bir biridan anchagina farq qilyapti mana shu ma'lumotlardan kelib chiqib shuni aytishimiz mumkinki kremniy va uglerod atomlari uglerod va kremniy elementlari bir biridan xossalari jihatdan ancha farq qilsa ham ular bir biriga eng yaqin elementlar bo'lib qolaveradi